Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bu ikkisi ham Wi-Fi antennasi, ya'ni Wi-Fi adapteri hisoblanadi. Bularda asosan kompyuterlarga foydalansa bo'ladi. Qanday foydalan? Ya'ni kompyuterlarda Wi-Fi bo'lmaydi. Qanday? Damashi kompyuterlar bo'ladi-yu, o'shalarni orqasiga ulab Wi-Fi ga ulash mumkin. Ikkinchidan, tuynerlarga ulab uni pulli kanallarda ochish mumkin. Yana bir ajoyib xususiyat shundaki, hozir chiqayotgan yangi DBT tuynerlarga ham bemalol ulab YouTube ko'rish mumkin. Hozir biz shuni ko'rib chiqamiz, qanchalik ishlashini va oddiygina ulanishini ko'rib chiqamiz. Buni narxi eng arzonlari mana bular hisoblanadi. Gdeta bir 35 ming, 40 ming atrofi turadi. Mana ularning narxi qimmatroq 70 ming, 60 ming, 50 minglarga ham chiqadi. Har xil sifatiga qarab qancha qimmatini olsangiz, shunchalik yaxshi bo'ladi. Sifati nimada? Ya'ni uzoqroqdan olishga. Masalan, mana bular 5 metrgacha bu oladigan bo'lsa uzoq bilan, bular 15 metrgacha uzoq bilan oladi. Undan oshig'iga o'sha signal ishlamaydi. Buni YouTube ko'rish uchun oddiy damashni tuynurchamizga ulab, orqasida yoki bo'lmasam oldida USB joyi bo'ladi. O'sha USB joyiga ulab, ichidan nastroykani to'g'irlab, undan keyin bemalol internet kirsa bo'ladi. Undan tashqari bu orqali IPTV yoki bo'lmasam turli xil Rossiya yoki bo'lmasam Yevro kanallarni ko'rish ham mumkin. Faqat hozirgi birinchi videoyimizda YouTube ko'rishni o'rgatamiz. Agar mabodo unga ham talab bo'lsa, qolganlarni ham o'rgatamiz. Qani boshladik.